xotira kunini muborak qilmoqchiman. O'tganlarni Alloh rahmat eylesin. Bu xotira kuniga bir qo'shiq yozdik. Hammanglarda esinglarda bo'lsa kerak, ko'pchiliginglar tanigensizlar. Shirin degan qizimizni juda yosh, shirin san'atga ham endi hobbi bo'lib qadam tashlab kelayotgan qizimiz bo'lgan. Bu qizimizning tarixi juda ajoyib. Xitoyda eng dong'i ketgan, eng kuchli universitetda grantga o'qiyotgan bo'lgan. Uni talantini qirralari juda keng edi, lekin ilmga o'zini juda tashagan, sportga juda qiziqqan qiz edi va shu qizni onalariga mansub bo'lgan so'zlarga qo'shiq yozdik. Xotirasiga Alloh rahmat eylesin. Avvalo juda yosh, juda hur ketdi qizimiz va bu qizimizning soyasida butun yosh ketgan hurlarimiz, yoshlarimiz ruhbaqlariga kelsin deymiz. Alloh rahmat eylesin. Jannatlarda bo'lsin inshaalloh bular. Chunki bular ko'p narsa qilib ulgurmay go'dagicha ketadi. Shunaqangi yoshlarimizni, talantlilarimizni Alloh hamisha o'zini himoyasida asrasin. Bundan keyin qolganlarga Alloh umr bersin. Hech qachon imkon qadar yaqin do'styor birodarlar, yaqin oilalar unutishmasin. Chunki har bir yashagan odamni hayotda o'zini mutlaqo o'rni bor. Alloh o'tganlarni rahmat eylesin, qolganlarni jon salomat qilsin. Bu Shirina qizimizni yana aytib o'tmoqchiman, arziydigan qiz. O'zbekiston uchun shu yoshgina joniga qancha ish qildi, qancha biznes proyektlarda o'zini imzosini otdi, tarjimalar qilib, proyektlarda ishlab berishda yordam berdi. Va bundan tashqari o'sha xitoylarda ham yaxshi o'qib, ko'p yaxshi ishlar qilgani uchun fakultetda shu Shirinani nomiga fond ochilgan. G'ururlansa, faxrlansa bo'ladigan qizinglar, farzandinglar bo'lgan xalqimiz. O'tganlarni Alloh rahmat eylesin. Hatto mana hayotdan ko'z yumgandan keyin ham xotirasiga aytilgan qo'shig'ini soyasida hamma shunday yosh o'tganlarni ruhbaqlariga kelsin. Alloh rahmat eylesin. Xotira kuni yana bir bor hammaga muborak bo'lsin. Güzel melek, Allah'ımning suyuk erkasi, menla birga bo'zladi falak, g'amga botib qurib dengasi, gulga qo'ngan kapalakdayin ko'ngillarini ravshan etding-ku, bilmasin deb kulib atayin, g'aflatlarga tashlab ketding-ku, duolarga ochilgan qo'lim, shirin qizim, eng go'zal gulim, jannatlarda chiqarsan peshvoz, taqdir ekan shu azal gulim, duolarga ochilgan qo'lim, shirin qizim, eng go'zal gulim, jannatlarda chiqarsan pesh
uzatsam yetmas joydasan. Seni quchgan bag'rim ham bo'sh. Ko'kda kulib turgan oydaysan. Bu ro'yomi yoki go'yo tush? Gulga qo'ngan kapalakdayin ko'ngillarni ravshan etding. Bilmasin deb kulib atayin g'aflatlarga tashlab ketding. Yurak yig'lar chiqmaysas uni, gulzorimning eng go'zal guli, shirin qizim, eng go'zal gulim.